Dasturimiz davom etadi. Xabaringiz bor, 1-maydan 30-mayga qadar respublikamiz bo'ylab piyoda oyligi o'tkazilmoqda. Uning doirasida yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan fuqarolar orasida tushuntirish targ'ibot ishlari olib borilyapti. Ammo shunga qaramay, piyodalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalari hamon uchrab turibdi. Farg'onalik 85 yoshli onaxonning qizil chiroq yonib turishiga qaramay, piyodalar yo'lagini kesib o'tishi natijasida avariya yuz berdi. Xo'sh, avtoavariya nima bilan yakun topdi? Shu va boshqa yo'l transport hodisalari haqida navbatdagi lavhamizda bilib olasiz. Farg'ona shahrida kesib o'tuvchi 4R140A avtomobil yo'lining 9-kilometrida piyoda bilan bog'liq yo'l transport hodisasi sodir etilgan. Mazkur holat yuzasidan voqea joyiga chiqib o'rganish natijasida Farg'ona shahridan Kirgili mavzesiga harakatlanib kelayotgan Lacetti rusumli transport vositasi haydovchisi quvib o'tish qoidasiga amal qilmasdan yo'lni kesib o'tayotgan piyodani urib yuborib voqea joyidan yashirgan. Piyodachi esa voqea joyida vafot etgan. Voqea 2021-yilning 21-may kuni soat 20:50 Farg'ona shahriga kirish avtomobil yo'lining 9-kilometrida ro'y bergan. Batafsil so'zlaydigan bo'lsak, Farg'ona shahar Mustaqillik ko'chasi 4-uyda yashovchi Inomov yaqiniga tegishli Lacetti rusumli avtomobilni boshqarib borayotganida Farg'ona ko'chasi 60-uy 13-xonadonda yashagan Mamarasulovani urib yuborgan. Ammo fuqaroni mashinasi urib yuborgan Inomov voqea joyidan qochib ketgan. Jarohatlangan Mamarasulovani esa ko'chadagi haydovchilar ko'rib qolgan. Toplar karası, bu da hala kırılla yaptı. Opsiyle, opsiyle maşın edeceğiz, kim opsiyonları? Çöt abi, maşın edip durup, Joydan yok yetirken, aç Joydan yok yetirkenimizde, orkada içeri genelde bu, nefes ama yaptı, yine bozdu. Dön çizim ya var değil, şu kırınç, yoldan kör sattı. Aşit de canı sıkıntı, kendi öyle hareketli. Alıp barılgın soruşturuşlar devam eder. Maskör haydoçu, Kuvasa Şaka, Pakana mahalla fuqarolar yig'imidan izlab topilgan va tergov organiga taqdim etilgan. Hozirda surishtiruv ishlari amalga oshirilmoqda. Serqatnov yo'llarida aholi va transport harakatini nazorat qilish maqsadida svetofor o'rnatilgan. Piyodalar uchun yo'lakchalar tashkil etilgan. Bugungi kunda yo'l chirog'iga ayrim avtotransport haydovchilari amal qilishsa ham, ayrim piyodalar bunga beparvo qarab, yo'llardan kelib chiqadigan yuqoridagi kabi tartibsizlik va noxushliklarga sabab bo'lib qolmoqda. Bunda piyoda faqat o'z hayotini emas, boshqalarni ham hayotini xatarga qo'yayotgani achinarli. Ko'ngilsiz holatlarni keltirib chiqarayotgan ayrim fuqarolarga qarata kimdir sizni e'tiborsiz va sabrsizligingiz uvaliga qolmasin deymiz. Ahror Tiyodov, Zafar Ismoilov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.